China Motors kompaniyasizga Shakman, Hova, Faal va boshqa turdagi kompaniyalar bilan hamkorlikda 100 xil turdagi maxsus texnikalarni taqdim etadi. Endilikda siz 5 tonnadan boshlab 40 tonnagacha bo'lgan furgonlar, samosvallar, vodovozlar, avtovishkalar, kranlar, musoravoz va yana ko'plab texnikalar xarid qilishingiz mumkin. China Motors hozirgi kunda O'zbekiston bo'ylab yuzlab mijozlarga ega bo'lib, xalqimiz ishonchiga kirgan. Barakali texnikalar xarid qilishga shoshiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Xabaringiz bor, 19-dekabr kuni Qo'shma Shtatlar mudofa vaziri Lloyd Austin Tel Avivda Qizil dengizda Yamanga qarshi urush ochib, uni farovonlik operatsiyasi deya nomlagan edi. Oldiniga Amerika Qo'shma Shtatlari Yamanga qarshi o'z atrofiga 10 ta davlatni to'pladi, bu sir emas. Biroq 20-dekabrga kelib vaziyat o'zgardi. Italiyaning Politico agentligi axborotiga ko'ra, Amerika Qo'shma Shtatlari Yamanga qarshi Qizil dengizda bir o'zi jang qila olmasligini tushunib, 10 ta emas, 19 ta davlat to'pladi va ularning aksariyat qismi Yamanni keyinchalik qasos olishidan qo'rqib, Pentagon rahbari Lloyd Austindan nomlarini sir saqlashni so'radi. O'z navbatida Yaman ham Qizil dengizga qizil gilam to'shab, Qo'shma Shtatlar madhiyasini qo'shtirnoq ostida qo'yib, Amerika armiyasini kutib olishga qizg'in tayyorgarlik ko'rmoqda. Qurorog'i Al-Mayadin agentligini 20-dekabr kungi axborotiga ko'ra, Yaman Amerika Qo'shma Shtatlari va u atrofiga to'plagan 19 davlatga qarshi jangga armiya sonini oshirish maqsadida ommaviy safarbarlik e'lon qildi. Bunda Yaman Ukrainaga o'xshab, ko'chalarda kafe va restoran, shuningdek kinoteatr yoki go'zallik salonlarida yurgan kishilarni to'g'ri avtomobilga bosib frontga jo'natayotgani yo'q. Yamanda safarbarlik faqat ko'ngillilar orasida boshlandi va dastlabki 2 soatning ichida Al-Mayadinga ko'ra 17 ming nafardan ortiq kishi Yamanni Qo'shma Shtatlardan o'zini himoya qilish uchun boshlanayotgan urushga frontda ishtirok etish istagini bildirgan. Shunday ekan, Al-Mayadinning xulosasiga ko'ra, hech ikkilanmasdan aytish mumkinki, Qo'shma Shtatlar va uni 18 ta bosqinchi hamkorini Qizil dengizda qonli syurprizlar kutmoqda. Endi Ukrainani so'nggi ukrainalik qirilib ketgungacha jang qilishga boshlagan NATOni amerikalik generali Ben Hodgesni Kiyevga yangi maslahatiga to'xtalamiz. Reuters agentligini ma'lum etishiga ko'ra, general Ben Hodges 20-dekabr kuni Ukrainaga uni mukarrar halokatga yetaklovchi qisqa yo'lni ko'rsatgan. Ben Hodgesni Reutersga aytishiga ko'ra, Zelenskiy hozir ham o'ta noto'g'ri harakat qilmoqda va safarbarlik borasida Ukraina razvedka boshqarmasi boshlig'i Kirill Budanov haq. Xo'sh, general Ben Hodges nimani nazarda tutmoqda? Javobni eshitamiz. General Ben Hodgesga ko'ra, Zelenskiy hozir xuddi Germaniya 1944-yilda tushgan vaziyatga tushdi. Bilmaganlar uchun eslatma, Germaniya 1944-yilga qadar 3 milliondan ortiq askar yo'qotib, armiyada harbiylar bo'yicha tanqislik muammosi paydo bo'lgan. Ben Hodgesning maslahatiga ko'ra, Zelenskiy Ukrainadagi barcha ayollar va erkaklarni yoppasiga frontga jo'natish kerak. Keyin esa Yevropa ham o'z hududiga o'tgan qochoq ukrainaliklarni, ularni jinsidan qat'iy nazar Ukrainaga deportatsiya qilishi lozim. Ana shu tomonlama Yevropa ham Ukrainani g'alabasiga ma'lum miqdorda hissa qo'shgan bo'ladi. Bundan tashqari, Zelenskiy frontda askar tanqisligi muammosini hal qilgandan so'ng, xuddi Germaniya singari ularni qurollantirishni boshlaydi va Kiyev yoppasiga safarbarlik boshlaganini ko'rgan g'arb davlatlari ham qarab turmay, Ukrainaga qurol berishni boshlaydi. Qarabsizki, qurol-yarog' hammaga yetadi. Biroq shuni unutmaslik kerakki, Reuters agentligiga ko'ra, general Ben Hodges Ukrainani o'limga qisqa yo'l bilan eltuvchi maslahat berdi xolos. Boyisi Rossiya tomonidan frontda faqat professionallar harakat qilmoqda. Ukrainada esa ular deyarli qolmadi. Frontga yangi yo'l olayotganlarni esa Reutersga ko'ra, Rossiyaga qarshi jang qilishga o'rgatish kerak. Aks holda ular frontga kirgan kuni yo'q qilinadi. Shuning uchun Kiyevga endi safarbarlik yordam bera olmaydi. Endi britaniyalik deputatlar haqida qisqacha so'z yuritamiz. Diqqat bilan eshiting. Guardian agentligining axborotiga ko'ra, 20-dekabr kuni Britaniya parlamentining deputatlari o'zlarining maoshlarini o'zlari oshirgan, aniqrog'i shunday qonun loyihasini tasdiqlagan. Unga ko'ra, endi Britaniya parlamentining har bir deputati parlamentga kelib, ha yoki yo'q degan ovoz
ovozni berib ketgani uchun yiliga ilgarigiday 86584 funt sterling emas, balki 92731 funt sterling maosh oladi. Agar bu pullarni dollarda hisoblaydigan bo'lsak, Britaniyalik deputatlar endi yiliga 116695 dollar maosh oladigan bo'ldi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.